Assalomu alaykum, hurmatli No'xat Qori 24 kanalining kattalchilari. Bugungi kunga 4-kun 2023 yil 25 may kuni biz No'xat shahriga keldik. Ozmoz ishlar bilan No'xat Qori 24 kanali chiqa olmay qoldi. Jumush safarda bo'ldik. O'sha bilan birga sizlar bilan mana 1985 1986 yilgi bolalarning 20 yillik yubiley bilan o'zim otimdan jana No'xat Qori 24 kanalining otidan qutlug'laymiz. Boringizlar tinch bo'linglar, omon bo'linglar. Bugungi bayramingizlar muborak bo'lsin. Hurmatli 1985 1986 yilgi 2003 yilgi bitiruvchilar, baringizlarni tinchlik, omonchilik qolaymiz. Onda ketdik. Valyuta qushlarni tanishlar. O'sha bilan birga biz hozir aytib ketar narsa shu yerda bu jog'i Kallelinden tushib kelayotganda 50 metr, 100 metr bo'lganda bu yerda Fatima degan saloni bor. Fatima saloniga kelib jasanib nima qilib ketsangizlar bo'ladi. Boringizlarga tinchlik, omonchilik qolaymiz. Ketdik, onda bankda yana ko'rishamiz. Aytib ketuvchi narsa shu Fatima saloni ichida boyag'i массажный кровать ham bor ekan. Мужской jana женский. Kelib o'zingizlar den sog'ligingizni tishlab kelsangizlar bo'ladi. Adresi mana No'xatdan Telman Kaleline kelayotganda o'ng yoqda, mana Kurvoy yoqdan kelayotganda so'l yoqda. Shu yerda Fatima degan salonga kelib kelsangizlar bo'ladi. Ketdik, ana bankda yana ko'rishamiz. Hurmatli tuganlar, rubl sal ko'tarilib qolibdi. Qarangizlar, 87 so'm 40 tiyin dollar, 94 so'm 30 tiyin yevro, 1090 bo'lib qolibdi rubl. Qarangizlar, hurmatli tuganlar, kichkina ko'tarilibdi. Bu Finka bank bo'ldi. Hurmatli No'xat Qor kanal kattalchilar jana mening podpischilarim. Shunday xulosa bugun ishni boshladik. Hurmatli tuganlar, biz Boychimboqqa keldik. Boychimboq 87 so'm 30 tiyin dollar, 94 so'm yevro, 1090 bo'lib qolibdi. Bu yerda dele rubl. Qarangizlar, hurmatli tuganlar. Bor yerda birday ekan rubl. Hurmatli tuganlar, pul olma shu joyga keldik. Bu yerda 87 so'm 70 dollar, 1085 ekan. Dollar, rubl 1085, o'zbek so'mi qozoq tengasi 0.18 dan, o'zbek so'mi 0.75 ekan. Hurmatli tuganlar, kechirasizlar, kichkina oshib ketdik. Hurmatli tuganlar, bu yerda dele shunday ekan. Qarangizlar, 87 so'm 30 tiyin dollar, 94 so'm yevro, 1090 ekan. Bu yerda dele rubl. Hurmatli tuganlar, qarangizlar. Hurmatli tuganlar, biz hozir Aziya bankka keldik. Aziya bankda 87 so'm dollar, 87 so'm 60 dollar, 94 so'm 20 yevro, 1090 yevro ekan. 1090 dollar ekan, hurmatli tuganlar. 1090 rubl ekan, hurmatli tuganlar, adashib ketdik, kechirasizlar. Hurmatli shu No'xat Qori 24 kanali sizlarni qo'shib, tinch bo'linglar, omon bo'linglar. Xush kelibsiz, salomatda bo'linglar. Ertangi juma kuningizlar muborak bo'lsin. Alloh nasib etsa, ertaga ko'rishamiz. Tinch bo'linglar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.